Do'stim, yaxshi keldingmi? Max! Max! Qiynalganga o'xshaysan. Qonli janglarda qatnashdim. U yerlar senga ravo ko'rmayman, jo'ra. Lekin o'sha jang maydonidan ham senga sovg'a olib keldim. Ma. Nima bu? Bu hali nemis jangchisi Miroslav Klozeni tishi. Жвачка haqida kelyapti-ku. Bechora sho'rli oxirgi marta жвачка chaynagan shekilli-da. Yur, senga aytib beradigan gaplarim ko'p. Dardim ichimda, dardim ichimda. Vento sussurra histórias sem fim. A lua dança num céu de cetim. Madrugada, madrugada. Wow! Zo'rmi? Qayerda o'rgangansan bu raqsni? QVZda qo'yadi. E, QVZ o'ynaysizlarmi? QVZ emas. KGB. Ha, QVZ deb eshitdim-da. KGB, ya'ni Karib dengizi qaroqchilar. Maxsus mashqda badan nima Qizdirish uchunmi? Yo'q. Qatib qolmaslik uchun. Yaqinda hamma joyda shov-shuv bo'lib ketdi, bitta серьёзный odamni ishxonasidan o'g'irlab tushib ketishdi. Да, eshitgandek bo'ldim. O'shani kim o'g'irlagan bilasan? Manman dema faqat, o'shasanmi, a? Endi yolg'on gapirmayman, manman-da o'sha. Xo'p, qanaqa qilib o'g'irlading? Xullas, maxsus gruppa bilan kirdi. Aka, yuring ketdik desam, yo'q, deya, ishlar ko'p deb. Aka, yuring, ochiqcha xijolat bo'lib qolasiz desam, yo'q deyapti. Keyin nima A, qildik? qop kiydirding ham boshiga. Ha, ot kirdirdikda shu vertolyotda olib chiqib ketdik. E, to'g'ri, vertolyot ham bor edi, lekin ha? To'g'ri. E, nimachi? Qodir qani? Hozir osh markazida qanaqadir shovla qilib yotibdi. Osh markazida shu qanaqa shu'la qiladi? Yo'q, shou, shou. Ha, olib borchi. Yur, ketdik. Ya askar? Nima qilyapsan bu qizingami? Yo'q, qizimga emas, bu obunachilarimizga. Menga, men obuna bo'lgan to'rtta profilga obuna bo'lishadi. Mohirdan osh markazining xohlagan filialiga kelib, kamida 250 minglik счёт qilib, счёт orqasiga Instagramdagi telefon nomerini yozib, maxsus qutiga tashlaydi, bo'ldi, ishtirokchiga aylanadi. Ha, hamma viloyatda osh markazi yo'q-u. Filiallarimiz yo'q, viloyatlarga o'zimiz boramiz. O'sha yerda osh qilamiz, o'shanda 250 minglik счёт qilsa bo'ldi, ishtirokchiga aylanadi. И yana bitta narsa, kommentariyada eng aktiv bo'lgan bitta obunachiga iPhone 17 ham beraman. Shunchalik darding bor ekan aytmaysan. Men sen qo'yasan. Tan gaplashib berardim o'zi. E, jinnimisan, tanki bermaydi-yu. E. Shon, men o'zimni shaxsiy T34 tankim bor, mana Mesopotamiya tepaligida shunday turibdi, olib kelib berardim. E, bor e. Shon, Mesopotamiya tepaligida shunday turibdi, mana metanga o'chibdi, olib kelib beraymi senga? Bang.